ko'pchiligimiz umrida bir marta bo'lsa ham ko'chada bir yo'qolib qolgan narsani ko'tarib olgan bu deylik telefon bo'lishi mumkin bank kartasi bo'lishi mumkin 6 oy vaqt o'tgandan keyin uni egasi topilmasa siz ushbu buyumni egasi sifatida qonun tarafidan tan olinasiz ko'p holatlarda ayrim fuqarolar yo'qolib qolgan bank kartalarini topib olishadi va o'zlaricha bu bank kartadan foydalanishga harakat qilishadi jinoiy kodeks tomonidan bu og'ir jinoyat hisoblanadi va sizga ushbu harakatingiz uchun olti yilgacha qamoq jazosi belgilanishi mumkin assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar rossiyada aynagul barboyevani ishidan keyin ko'p muhokamalar ko'tarildi ko'chada ish joyingizda yoki boshqa ommaviy joylarda birovni narsasini top olsangiz nima qilishingiz kerak bunday vaziyatga duch kelganingizda qonuniy harakatlar haqida uzmigrant loyihasini yurist aziz mingazov batafsil ma'lumotni beradi assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar sizlar bilan men uzmigrant loyihasining yuristi mingazov aziz ushbu videoda sizlar bilan bir hayotiy holatga huquqiy baho berishga harakat qilamiz ko'pchiligimiz hayotida bir marta bo'lsada ko'chada jamoat joyida jamoat transportida yo'qolib qolgan narsani o'zi bilan olib ketgan bo'lishi mumkin yoki biror bir fuqaro shuni olib ketganligini guvohi bo'lgan bo'lishingiz mumkin endilikda ushbu harakatlar qonun doirasida mumkinmi mü? shu haqida sizlar bilan gaplashamiz aytaylik siz ko'chada ketyapsiz va ketyapti turgan holatingizda ko'chada yotgan telefonni ko'rib qoldingiz va siz ushbu telefonni o'zingiz bilan olib ketib uyingizga olib qo'yib qo'ydingiz va siz shuni nazaringizda tushungiz kerakki ushbu buyumni egasi politsiyaga borib ariza yozishi mumkin politsiya o'zi tomonidan kerakli tekshiruvlarni olib borib ushbu telefonda sizda aniqlashsa siz, siz rossiya jinoyat kodeksining 158 moddasi kraja, o'g'irlik moddasi bo'yicha jinoiy javobgarlikka tortilishingiz mumkin aytishimiz mumkinki bir xil holatlarda topilgan narsani egasini topish qiyin bo'ladi bu deylik bir sumka yo'qolib qolgan bo'lishi mumkin yoki bir kiyim kechak ki soat va hokazo narsalar rossiyaning fuqarolik kodeksining ikki yuz yigirma yettinchi moddasiga binoan siz agarda ushbu narsani topib olgan bo'lsangiz zudlik bilan politsiya bo'limiga yoki yon atrofdagi davlat idoralariga xabar berishingiz kerak siz xabar berganingizdan keyin olti oy ichida ushbu buyumni egasi topilmasa siz ushbu buyumni egasi deb hisoblanasiz endilikda agarda siz ushbu harakatlarni qilmagan bo'lsangiz va ushbu soatni yoki bir sumkani egasi topilib politsiyaga borib ariza yozgan bo'lsa va keyinchalik ushbu buyumlar sizda topilsa siz jinoiy javobgarlikka tortilishingiz mumkin ko'p vatandoshlarimiz ko'chada yoki bir jamoat joylarida boshqa shaxsga tegishli bo'lgan bank kartasini topib olishadi va ushbu bank kartasidan foydalanish niyati paydo bo'ladi va bir supermarketga kirib ikki yuz uch yuz so'mga biror narsa xarid qilishadi va o'ylashadiki buning uchun hech qanaqa javobgarlik bo'lmaydi va meni topa olishmaydi deb o'ylaydi lekin siz shuni nazaringizda tushungiz kerakki bank kartasidan noqonuniy foydalanganingiz jinoyat kodeksi tomonidan og'ir jinoyat hisoblanadi va ushbu jinoyatlar tezda ochiladi chunki politsiya xodimlari bankka murojaat qilib qayerda bu operatsiya bo'lganini aniqlashadi ko'plab magazinlarda va hokazo joylarda asosan moskva yoki sankt peterburgda hamma yo'qda kameralar o'rnatilgan va sizni kameralar bo'yicha topishadi va shu ikki yuz uch yuz so'mlik qilgan e, xaridingiz uchun siz olti yilgacha qamoq jazosiga belgilanishingiz mumkin shuning uchun umumiy qilib sizga hozirda o'z tomonimizdan tavsiyalar beramiz agarda siz bir ko'chada yoki jamoat joyida bir yo'qolib qolgan buyumni topib olgan bo'lsangiz zudlik bilan u haqida politsiyaga yoki davlat idorasiga xabar bering agarda imkoniyatingiz bo'lsa umuman bu narsani olmang chunki shunday bir voqealar bo'ladi bir fuqaro chet el fuqarosi ko'chada bir sumka topib olib uni vaqtida qayta olib bermaydi egasi keyin politsiyaga murojaat qilib ichida qimmatbaho buyum yoki pullar borligi haqida ma'lumot beradi amalda bo'lsa u sumkani ichida bu pullar bo'lmashi mumkin yoki u qimmatbaho narsalar bo'lmasligi mumkin va siz ushbu yolg'on tuhmat orqali uzoq muddatli qamoq jazosiga belgilanishingiz mumkin shuning uchun hurmatli vatandoshlar bir nimani qilishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring qanday oqibatlarga ushbu harakatlaringiz olib kelishligi haqida sog' bo'linglar hurmatli vatandoshlar